Diqqat, O'zgidromet O'zbekistonda hafta davomida kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishdan erinmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan SheetMeet ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling, 12-sentyabr kuni O'zbekiston bo'yicha havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Faqat Buxoro viloyatining ayrim joylarida, kunning 2:30 esa respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 13-sentyabrga kelib, shamolning tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayadi. Shimolda, janubda va cho'l hududlarida 21-23 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang tuzon bilan kuzatilishi mumkin. Harorat 29-30 darajada issiq bo'ladi. Nihoyat haftaning oxiriga kelib, respublika bo'yicha O'zbekistonda kuz fasli boshi uchun xos bo'lgan asosan kam bulutli va quruq ob-havo bo'lishi ma'lum qilindi.